Assalomu alaykum yaxshilar, assalomu alaykum mehmonlar va mezbonlar, to'ylar muborak bo'lsin hammangizga. Eng avvalo otaxonaga to'ylarimiz muborak bo'lsin. Xudo xolasa mana qizingiz ikki bo'ldi. Ajoyib xonadoningizga qizlaringizni yonina yana bitta qizingizni qadamlar qutlug' bo'lsin. Nazokat aka, to'ylar muborak bo'lsin. Iloyim bag'ringiz to'ldi, hamisha o'ynab, kulib, quvnab yurgaysiz. Xayrli kelin bo'lsin. Onajoni bag'ridan oppoq kabutar uchdi. Baxti bor xonadonga baxti bor kelin tushdi. Bir qizi ikki bo'ldi qaynona qaynotaning. Yarim oy kulib to'ldi bag'ri butun xonaning. Kelin turar egib bosh, qabul aylang salomin. Chorlang qavmu qarindosh, to'y bo'lg'usi sanamning. Kelinchak-u kelinchak, tinching buzsin ingalar. Ertami kech belanchak olib kelsin yangalar. Bo'yningdagi marjoning uzilib sochilmasin. Yasatig'lik taxmoning taxtidan buzilmasin. Ildiz otib hayotda ajoyib bog' quringiz. Vaqti kelib shu bog'da davru davron suringiz. Baxtli bo'linglar. Farzandlaringiz ko'p bo'lsin. Aytboy bilan qo'sha qarib, uvali jivali bo'lib shu xonadonda ildiz otib, palak yozib, baxtli malika bo'lib yashashni Allohim nasib aylasin kelib bosha. Hammani kelini ikkidan do'g'sa, nazokatniki to'rtdan do'g'ib bersin deganlar bir chiroyli qarsak chalib qo'yasizlar. Xudo xolasa uylar ham yaqin ekan kelinni ko'chada maktabni aryonidan ha 4 beshikni bezatib, 30 kilo saryog'ini solib, 10 ming tuxumini yonida qo'yib, 4 o'kizini baqirtirib, har ko'chadan birisini olib kelib, ha? Iloyim shu xonadonni quvontirib turishni 9 oy o'tib 10 oy qolmasdan beshik to'ylarini, aqiqa to'ylarini kelishni Allohim muyassar aylasin. Otaxona, to'ylaringiz muborak bo'lsin. Hali kelgan vaqtda aytdim, mo'min musulmonni mehnatlari halol bo'lsin. Joy tushsin. Iloyim shu farzandlaringiz o'zlaridan ko'paysin, nasl zurriyotlari o'zlaridan ko'paysin. Iloyim bu yoshlarni nikohlarini Allohning o'zi muborakbod aylab turgan bo'lsin. Dillari yumshoqqina, boshlari oshoqqina kelin bo'lsin. Sarishtali kelin bo'lsin, farishtali kelin bo'lsin. Namunali kelin bo'lsin, ibratli kelin bo'lsin. Iloyim ko'rgan ko'zni quvontiradigan shunday ajoyib muslima, soliha kelin bo'lsin. Izlari ko'payib, shu oqtiq cho'liqlarni erkalab yurganlarida beshik to'ylarına, sunnat to'ylarına, farz to'ylarına yana kelmaklikni Alloh muyassar aylasin. Ikkalamiz ekan. Chiroyli kelin salomlar udum bo'lgan bizlara momolarimizdan ana shu salomlarimizni olamiz ekan. Postunni ustuna chiqing. Gelinni chiqaring, gelinni o'zingiz orqada turingda. Aynan sizdan egilamiz. Avval Xudoga jubdan salom. Yengam yoshgina chiroyligina ekan, bir 2,5 soat angiltirsam bo'ladimi? Fitness klubga qatnab yurmaydi, bir 5 kilo tashlaydi bu salomdan keyin. Anqadan bir kelib edik. Yumshoqqina yenga bo'lsa gelin zo'r bo'ladi. Yengani ko'r, gelinni ahvolini bil deydi-ku. Egilamiz ekan. Avval Xudoga jubdan salom. Odam atamizga jubdan salom. Momo Havvomizga jubdan salom. Yerni yuzidan, gunni ko'zidan o'tgan 124 ming payg'ambarlarimiz haqida egilib, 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 egilib bering salom. Al xususan Muhammad payg'ambarimiz uchun ham egilasiz. Bu xonadondan ko'p yaxshilar o'tganlar, sizga bizga tilak tilab yotganlar. Joylari jannat bo'lsin Jumavoy otamizni, Jumagul onalarimizni. Rajabboy buva, Qurbonguljon momo bo'lsa nur ustuna a'lo nur bo'lar edi. Bir kam dunyo erta ketgan, bu kunlarni ko'rolmagan, shu salomlardan ko'proq poylari bor bo'lgan ajoyib qayin buvangiz, qayin momongizni ruhlarini shod qilib, egilib, egilib bering salom. Qatorida tursa yarashar edi, havas bilan qarashar edi. Agar bugun o'zlari bor bo'lsa havas bilan kelin salomlarni olishar edi. Egilib, egilib qayin momolaringiz, qayin bobolaringiz ruhlarini shod etib, Rajabboy buva, Qurbonguljon momoni ruhlarini, Aminajon momoni, Yoqubboy buvani ruhlarini, Sadulla buva, Ro'zaka momoni, Poshajon momo, Ro'zmat buvalani, Sobir buva, Sanamjon ammalani, Durxonim amma, Anajon ammalani ruhi poklarini egilib, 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 egilib bering salom. Ana endi na niyatlar bilan qilgan imorat, imorati ezgulikdan iborat. Qabrlariga nur yog'ilsin iloyo, borib qayta-qayta qilavering ziyorat. Otlari yozilgan. Otlari yozilmagan, ko'nglingizdan o'tib turgan, o'tgan aziz insonlarni yana ruhlarini shod qilamiz, chiroyli ta'zimlanib berasiz kelin boshim. Har to'yda aytaman. Bu gullara yetganlar bor. Bu gullara yetmaganlar bor. Bir gelinni salomini ololmasdan o'tgan armonli yuraklar qancha. Bugun sizga, bizga shunday baxtli kunni muyassar aylabdi, behisob shukr deyishimiz kerak. Behisob, behisob, behisob shukr. O'g'il bo'lsa uylantirsang, qiz bo'lsa uzatsang, yor yor aytsang, armoning bormi? Bu dunyoni ne'mati farzand, farzand erur bu aziz joningga payvand. Qarig'an chog'ingda rahnamo farzand, farzand erur bu aziz joningga payvand. Shunday ekan, aziz joningni ne'mati farzandlarni to'ylarini ko'rishni Alloh har birimizga muyassar aylasin. O'g'illarimiz kuyov bo'lsin, qizlarimiz gelin bo'lsin, gelin kuyovlarimizga solih va soliha, mu'min va muslima, qori va qoriya ajoyib farzandlarni ato qilsin. Ikkalamiz qo'ra to'li qo'yatgan, murod bilan to'yatgan, murodini shu kun yetgan, bir tonnalik o'kis so'yib, artistlara banda ilik sho'rva osib, bandaslara kavob, o'pka bag'ri yurakni qo'yib, ha, ajoyib to'y berib, so'mmas dollarini ushatib to'y berib turgan qaynotangiz, hali o'zi yoshgina ekansiz, qaynotalik unvoni yana bir marta muborak bo'lsin. Egilib, egilib, ta'zim bilan qaynotangizga jubdan, jubdan, jubdan salomlanib berasiz kelin boshqa. Otaxona, ko'zingiz oydin, to'ylar muborak bo'lsin. Kelavering yana bir 100 minglik qism. 100 ming bo'lmasa 200 minglik bor. O'zbekiston Respublikasini shunday chiroyli chiroyli gumguk gerb bosilgan pullari bor. Kelavering, bergan Xudo sanomin keling, barakat qochmasin. Bular 5 og'ayni botirmi? 6 mi ya? 5 mi? Kelavering, yuzingizdan og'aynilarni olib bergan Xudoga aytibdi deb yonimdan keling. Adashmang, to'g'ri keling. Egilib, egilib, egilib qaynotamizga iloyim 5 to'yladan topganingizni sochib, erkalab, erkalab turgaysiz og'aynilar. Главный rolda yurgan ajoyib do'g'allar, yaqinlar. Shunday kunda bilinadi. Bergan Xudoga aytaman, shuning uchun jangatiga kelasim keladi. Sizlar gul keltirib keldingiz buni. Sarisi xushro'y ko'rinib turibdi, ha? Salomat bo'ling, ha, yashang. Egilamiz ekan kelin pasha, haytvoy. Yaxshimisiz? Shunday bir suluv qizni berdik, kelavering siz ham. Bergan Xudoga aytibdi deydi-ku. Kuyov boladan ham olaveradilar, zarari yo'q uni. Bergan Xudoga yaqibdi deb galstuklar ham yarashgan, bir qarsak bilan olqishlab qo'yalib. Siz shunday baxtli yigit bo'ling. Jup bo'lsa yanadan yaxshi. Ana yashang. Iloyim egizak bo'lsin. Hasan, Husan, Oysha, Fatima, Tohir, Zuhra, Vomiq, Uzrolarni erkalab, iloyim ota, ona bo'lib 9 oydan so'ng quvonib o'tirgaysizlar. Egilamiz qaynotamizni. Ana endi hali qumda o'sgan salindek, toza tushgan galindek ajoyib qaynonangiz bor ekan. Nazokatxon, Nadichka. Yaxshimisiz? Ajoyib qaynonangizga niyat qilib kashanalarni tikkan, qurolib gesilladab qurolmishlarni taqqan, bugun orzu havasi bilan chiroyli to'ylaringizga yetib turgan ajoyib qasir turasiz. Egilib, egilib qaynonamizga, Nazokat akamizni baring salomlarni. Ko'rpani ustida bo'lsa kerak hozir endi qudalar bilan, ha. Nazokat akamizni egilaverasiz, egilaverasiz kelin pasha. Qayin buvasi Nurullo ota pensiya oldingizmi? Nurullo buva, Sharifajon momosi bilan o'g'il qizlari aqli boshli, aqtiq cho'liqlari qarama qoshli, o'zlari aziz bir yoshli. Kuyov bolani ajoyib otasi duosida o'tirgan. Iloyim yuzga kirib sog' salomat bo'lsinlar Nurullo ota, Sharifajon momolarimiz. Rustamjon ota bormisiz? Ajoyib sulolani kattasi. Mamajon anasi, oilangiz, o'g'illaringiz, qizlaringiz. Qani Rustam otam ne deb maqtab edingizlar, ko'rinmaydi-ku. Egilib, egilib, egilib ta'zim bilan Shodmonjon analarimiz qudalardan ham egilib, egilib ta'zim bilan salom bersa ekan kelin poshsha. Ana endi 5 ta og'ayni botirlar otaxonag'am, Muxtor ag'am, Umurbek ag'am, Qazbek ag'am ayniqsa главный rolda xizmatda bo'lmaganini bo'ldirib, yo'q joylardan yo'ndirib, har kun 3 marta telefon uradi. Yodingizdami birinchi число da? Quvonchbek og'amizga особый egilib, egilib, egilib 5 ta og'ayni botirlara 10 marta, 20 marta, 30 marta, 100 marta umr davomida chiroyli ta'zimda bo'ling gelin poshsha. Egilamiz ekan Muxtor ag'am, Dildor akam bilan, generallar bilan, aytala bilan, домашний prokurorlar bilan, ha. Muxtorbek og'amizniki Dildor aka siza. Umirbek og'aniki Zebaxon aka size, Qozibek og'amizniki Nargiza aka size, Quvonchbek og'a, Gulmira aka size, vertolyotni parriki Quvonchbekni garriki Gulmirochka, yana bir marta sizni kelinimiz egilib, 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 ta'zimlanib boradi kelin pasha. Ayniqsa shu quvonchamiz uchun yana bir marta hamma og'aynini yonida endi Ganjaga tushadida ko'pincha mas'uliyat, ha? Ko'p tushdi. Har kun ikki marta telefon etdi. Ajoyib to'y yodingizdami deb. Shuni ham yaxshi mas'uliyatli inson. Mas'uliyatli insonni qadrlaysan. Bor bo'lsinlar, sog' bo'lsinlar. Egilamiz ekan og'aynilar va ovsinjonlaru deydigan hamma ovsinlarga. Ana endi shunning ammang bor, general ammang. Красавица Gularichka ko'rpani ustida endi bu. Eng ajoyib, ha? Tushdimi? Gular akam, Qutlumurod pochcha bilan sizga. Gulnozaxon ammasi Davlatyor pochcha bilan sizga. Заказной, особый, qaymoqindan, mazalisidan kelinimiz egilib egilib ta'zimlanib salomlanib beradi. Va shu qatorda Nargiza degan, xudo xolasa, qayinbekangiz bor ekan. Bormi Nargiza? Shoyi ko'rpani ostori qaynonangizni erka qizlari Nargizaxon uchun, Abbosbek kuyov bolamiz uchun, Muhammadali Soliha nevaralar uchun egilib, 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 Nargiza uchun egilib, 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 chunki qiz bolani nimasi poyi ko'p bo'ladi. Qiz bola ota ona uyina mehmon bo'ladi, bilganing. Gap qaytarib, xizmatlarini qilgaling. Kelganida aylanib qidirib, chiroy ochib turgaling. Epki jonim, yurak yog'im geldi, opayam siz deb bir mazali taomlarni pishirib xizmatida turgaling. Egilib qayinbekangiz uchun va kuyov bolamiz ajoyib nevaralar uchun ham ta'zim bilan salom berasiz kelin. Boshqa Muhammad Ali bilan Soliqani izlari ko'paysin iloyim. Hasanmi, Husanmi, Oyshami, Fotimami, Tohirmi, Zuhromi, Vomiqmi, Uzromi egizaklar bo'lganda ko'zlaringiz oydin, bog'lari bak bo'lsin, bavak umri kuni ota onasi muborak deb kelishni Alloh hammamizga muyassar aylasin. Ana endi shuncha og'aynini yonida shuncha millioner doilar bor ekan. Xayrulla, Fayzulla, Azizbek degan doilar. To'g'ri borib suyanadi, o'raya borib ayting, uchta doi degan to'raya. Xayrulla, Fayzulla, Azizbeklar sizlar uchun ham kelinimiz Shahlaxon Rohila munojot galillar bilan birga sizga salomlar. Bormisizlar galillar? Egilib orqamda turgan ekanlar, ha? Boshsin oyoqidir adab, dishlari durdonasi deb orqamda turgan general do'mboqcha ajoyib bir galillari atab qassirva yaxshilab beravering. Jubdan jubdan salomlarni kelin pasha. Nasaring guldonasi xolalaring bir a'losi Muhayyajon xolasi, Mohirajon xolasi. Sizmi? Inji marjon dishlari, gul bosgan din ishlari. Salom, salom, yor yor, kelin salom, yor yor. Qabul aylang xolajonlar, sizga salom, yor yor. Davronbek, Pirnazar, bojalar bilan hammalaringizga o'g'illaringiz, odingiz chiqib turganlar, oilangiz, o'g'illaringiz, qizlaringiz, imni zapchaslaringiz bilan birga o'pdim salom. Ana endi shu qatorda Rustam ota, Mamajon anani oilasi o'g'illari bilan, Odilbek akani, Muborak opamni oilasi bilan, Ulug'bek og'a bilan Xoljon opamni oilasi bilan, Qadambay akamni oilasi bilan, Darmonjon opamni oilasi bilan, Dilbar opamni.